salom muxlislar avstraliya hayvonot bog'ida dunyodagi eng baland bo'yli jirafa sifatida Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan jonzot yashaydi ushbu jirafaning bo'yining balandligi 5.5 metrga teng irvin bindi oilasi Queensland shtatidagi birva shahrida joylashgan hayvonot bog'iga egalik qiladi ijtimoiy tarmoqlarda ular Forest laqabli jirafa rasman dunyodagi eng baland bo'yli jirafa deb tan olinganini ma'lum qildi qadrdonimiz forrest eng baland jirafa sifatida ginnesning rekordlar kitobidan joy oldi bo'ydor yigitimiz bilan faxrlanamiz uning ulkan va mehribon yuragi bor deb yozadi irving forrest jirafalarni ko'paytirish dasturi ishtirokchisi hisoblanadi u hozirga qadar yigirmata jirafaning otasiga aylangan yaqin kunlarda uning yana bitta bolasi dunyoga kelishi kutilmoqda